Qalbida qaynonasiga nisbatan katta nafrat bilan yashayotgan kelinlar bor. Berilib ketmang, qizlar, bu shaytoniy hislarga. Negaki xafa bo'lganga qiyin. Chunki vaqtlar kelib, endi mazza qilib yashayman degan vaqtingizda tanaga ko'chib qoladida qalbdagi bu og'riqlar. Tushunaman, oilada kelishmovchiliklar bo'lib turadi. Qaynonangizdan xafa bo'ldingizmi? G'azablandingizmi? Boring, ana biroz uyingizga kirib, ko'z yosh qilib yig'lab oling. Ko'nglingizni bo'shatib oling. Xohlasangiz g'udraning, u deng, bu deng, lekin bu holatda uzoq qolib ketmang. O'zingizni qo'lga oling, shaytonga oshno bo'lib qolmang demoqchiman-da. Yana go'zal tabassum bilan "Oyijon" deb munosabatingizni davom ettirib ketavering. Jonim qizim, siz hali judayam yoshsiz, ammo oradan ko'z ochib yumgunizcha 20-25 yil o'tadi ketadi, siz ham kelinlik bo'lasiz va o'shanda qaynona holatini tanangiz bilan sezasiz.